Dünyadaki eng katta motivatsiyaga ega bo'lgan inson bu hojatxonaga borgisi qistab qolgan inson hisoblanadi. Tasavvur qiling, bitta insonni hojatxonaga borgisi kelib qoldi. Va u insonni motivatsiyasi juda ham yuqori darajada bo'ladi. Hech qachon siz hojatxonaga borgisi kelgan insondan men diqqatim chalg'ib qolgani uchun hojatxonaga yetib bora olmadim. Mani motivatsiyam ham kamroq edi, shuning uchun men o'sha niyatimga erisha olmadim degan gapni hech qachon eshitmaysiz. Sababi bu muhtojlik. Men doim tushuntiraman, sizda bor niyatli va muhtojlikda ikkita har xil tipdagi narsa. Hammamiz hamma narsani xohlashimiz mumkin, maqsadlar qo'yishimiz mumkin, xohishlar bo'lishi mumkin bizda, bizda niyatlar bo'lishi mumkin. Lekin faqatgina muhtojlik bizni 100% natijaga olib kela olmaydi. Shuning uchun maqsad emas, xohish emas, niyat emas, aynan o'zingizda bo'lgan muhtojlikni siz o'stirishingiz kerak. Faqatgina shunda sizni motivatsiyangiz 100% da bo'ladi. Faqatgina shunda siz bor potensialingizni ishlatasiz. Faqatgina shunda sizni miyangiz chalg'imaydi, aqlingiz, xayolingiz chalg'imaydi shu narsaga va siz katta ehtimol bilan